Qayerlarda ish bo'lyapti? Moskvada ish bo'lyapti. Kiring. Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Siz gaplashgan qizga ular bizlar bilan ro'zamiz emas. Ha. Biz yangi kelganmiz, lekin u kishini qo'llarida ishlamaymiz-da Yo, bizlar. tushundim shuni. Ha, biz o'zimiz uchun ishlaymiz. Qanaqasiga kirmoqchisiz? Manda 3000 bor, bir xotga kirib chiqasiz. 4000 ligi ikki xotga kirasiz. 5000 ligi ikki xotga mineti bilan kirasiz ichida. 10 000 ligi bor, полный programma, anali bilan. Qanday ketdi? Yozib bunga kirasiz. Bundan chiqqan narsamni qilib og'zimga olmayman-da, yoki mandan chiqqan narsam bo'g'izga olmaydi-da. Shunga yoki bittasini tanlab olib kirib ketasiz. Demak, qo'y, axir lampochkalarni sindirasan. Yuring, kiraylik shu. To'xtang. Shu yerda pul. Ha. Qancha bo'ladi услуга lar bilan jami sizniki? 5000. Yo, og'izga yo'q, unaqa tashlash Olasiz yo'q. og'izga. 4000 likka kiring. Yo, og'izga tashlash yo'q, shu ikki xotga chiroyli mineti bilan. 5000 bering. Просто og'izga tashlash yo'q unaqasi. Ha, 5000 bering, ikki xotga. Yo, 5000. 5000 bering. Beravering. Chiroyli to'p chiqadi. Og'izga Tashlashlar ham bormi, yo'qmi? Massaj? Massajga alohida berasiz. Hay, qilib beraman. 7000 bering, ha? Iya. 6000 bering, massaj qilib beraman men uchun. Qo'y endi. Keyin men klient qilib qolaman sizlarga, ya. Ay, jongina. Kiraylik. O, tilla tishingizni o'ylang, tilla tishingizni tashlab ketding. Eshik yopdim, Malika. Nima kulasizlar, e? Tavba qildim. Ripchigim ichiga qo'yib tushib ketmasin. Sakkiz oy oysizlar, balkim. Yo'ligida yomon ko'rgan narsam bor. Bu omi ko'p qichitadi-da, seks qilayotgan payti ko'p bo'shantirmaydi. Kayf beradi. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Tinchmi? Ko'cha Bechora bola уже gapirgan gapingdan ele уже tashlab bo'ldi yo'lda. Bu ko'cha erim tashshog'iga ana shu mo'ljalda o'taman. Mana shunaqasiga. Mana shunaqasiga qilib mo'ljallab o'taman erim tashshog'iga. Ish bo'lyaptimi? Ha, блядь, yangi qo'shdik. Balkon, iltimos, menga klient bo'lib kelinglar. Soqqani soqqaga bosinglar, iltimos qilaman bor. Хотя bir oy ishlab ketay, bitta omamga turishga olay, buni ochiqchasidan. Sikkan paytim ochib o'tirmayman-da, yechib o'tirmayman, teshikchasi bo'ladi. Ishlayapsizmi? Ishlayapsizmi? Ha, ishlayapman aka, keling. 10 000 dan boshlanadi maniki aka. Полный programma. Mayli, qanchadan? Gap pulda emas, gap shu надежный joyida kerak bizga. Uning pul mul Sotib qiziqtirmaydi. aka, qizlari ikkita qiz ishlaymiz, muomalamiz zo'r aka, реальный hayotda. O telefonda sho'xlik bo'ladi. Shuna kirsak, arqadan bitta papkani olib kirsak, "Гражданин, ваш документ" deb kelmaydimi? Yo'q aka, unaqasi bo'lmaydi, ularga o'zimiz javob beramiz. Надежный, axir, четко. Yoz tomosha qilib turibman, bittasini olib kirib ketdi. Kim? Sherigimmi? Bir bacha shu yerda eshikdan kirib keldi, shuni birovini olib ketdi-da, men qarab turibman, shuni kuzatib turibman. Eshikka kirib ketdi ular. Eshigimizdan chiqmaydi aka bizlar. Manisa 10 000 ga полный programma. Anal, рот кончайный seks. 5000 ga ikki xotga seks va vaq vaq bor rezinka bilan. 4000 ligi без rezinka. Unday bo'lmaydi. 3000 ligi bir xotga sikib chiqib ketasiz. 4000 ligi без rezinka. 4000 lik без rezinka. Ikki xotga. Ertalabgacha bo'ladimi? Ertalabgacha tursak ya shosha chiqib ketish kerak. Uchalari qo'taqa yotasizlar aka. Ikkita kelsangizlar bo'ladi. Bittalarni qayoqqa qo'yaman? Qo'tag'im ustiga qo'yaman aka. Qiziq gapirasiz. Yoki hammam yalatib shamollatib o'tiramanmi? Ana shunday qilasiz. Og'ziga yotgancha qilaymi? Olib keling, ha, qizlik olinmagan bo'lsa, og'ziga berib o'ynayman. Bittasi bunday qilib turadi. Iya. Aka, og'ziga berib o'ynayman. Sho'g'liq-sho'g'liq-u, nima konkret gapiray unday. Men ham konkretni gapiryapman. Nochim 20-25. Bu 15-20. Mayli, yosh не важно, u yosh hammasi bir xil bo'lib yotibdi, u titilib yotibdi. Yosh demayapti aka, qarang, qarang aka. Siz ночь ga kelmoqchisiz ekan, to'g'rimi? Ha, ночка deyapman-da, ночка tushunyapti. Ночь, Men qayerga qarang, Ya endi qarang aka, bu yoq tushunyapti, aytyapti, siz tushunmayapsiz. Ikki kishi, u yerda ikkita qiz bor xolos, uchta emas. И ikkita qizga sharoit bor ekan. Ha, bo'ldi. И bu qizga nochka qolaman desangiz, 20 ming, 25 minggacha. 20 ming, 25 ming aka. Agar sherigi bilan nochka qolaman desangiz, 15 ming, 20 ming ekan aka. Tamom. Man yoshimga qarab hurmat, narx qo'yaman. Öyle. Словарь esimdan chiqyapti o'zim ham. Ha? 30 ming qo'ymaysizmi? Ha, sherigim qarang qanday nima deyapti, 30 ming bo'lmaydimi deydi. E, aka, Bo'ldi, mana noch Anali bilan beraman aka, ikki xotga anali bilan beraman. Adres qanday tashlaysiz endi, bu qanday bilsak? Ko'ti teshigini Men bitta ichida yashayman. Keling. 30 ming bering, ko'ti teshigini katta qilamiz. Balki qilasiz. Men Московский область da yashayman. Московский область da Mitishida yashayman. Siz qayerda yashaysiz? Man Moskva центр daman aka. Metro Medvedkovoda men. Ebe aka, siz kelaman degancha уже kechqurun ham tushib bo'ldi aka. Ebe, nima qilamiz endi? Qo'ying aka. Siz qaysi metroda? O'zim aka, kelaymi? Yo'qolib ketingda nariga borib, qumcha uni babal qilib keling aka, boring. Mani savdom buzmangda, bu yerdan kelib o'tirib oling. Barakam qochib ketadi hozir. 30 ming beraman deya bitta taksi bilan boraveradida. Deb qo'yib. Ha? Vaqtingni ochib turaymi, taxtingni ochib turaymi deydi. Ay, yuragim. Tax aka, dorilarim qolmagan, dorilarimni olib kelib bering. Taxtini olsam foydasi yo'q. Baribir bel og'rib qolmaydi. Monika bilan bitta yoting, belingiz og'rig'ini qoldiradi. Kecha uchrashuvga Nima chiqdingizlar. bilan? Kecha aylanishga chiqdingizlar-yu. Men orqada kelaverdim, sizlar birma-bir bunaqa kelaverdiz-yu. Gap bo'lgandir. Monika bilan yotamanmi, Ponika bilan yotaman, baribir foydasi yo'q. Грыжа baribir yo'qolmaydi. Грыжа, mo'mayniki emas. Men aytyapman. Ketanal krem bilan oling. Nomeringizni yozing ichkada. Hop, yozib qo'yaman hozir. Aytyapman-ku. O'shani ketanal krem olasiz, surasiz, yotasiz. Yozinglar nomerini. Men aytib turaman, yozinglar. Dadish nima? Pax aka, dadish nima böyle erim esidan Yozinglar. erim esidan tushib. Pax aka, qo'ying aka. O'zingiz nomeringizni bermang, siz yoningizda qiz yo'q, лесбиянка yo'q aka. Yozinglar nomerini 901 731 71 00. Ertaga Pax aka vaqtingiz bormi? Ha? Onam yo'llarga borib telefonni berib kelish kerak, sim kartam bilan. Har kuni 10dan keyin vaqtim bor. Похуй. Taksingizni ko'taraman. Просто man yonima borib kelishga odam kerak. Puling bormi? Bor. Taksidan gaplashib beraman o'zim. 2000 borish, 2000 kelish. Просто 4000. Oldida borib kelsangiz bo'ldi ekan aka. Ha, shu. Oldiga aka bormayman deb yoniga borishim mumkin. Oldiga qiziqmay qoldim. Oldiga boraverib tentak qolaman men. Qayergaligini ham bilmayman. Uyini ham bilmayman. Qaysi metrogaligini ham bilmayman. Monikani Odam oldiga aldagan boralab. ularga. Monikani oldiga boralab bu kishi. Sim kartang o'zingga bo'lgani bilan Telegraming bega turibdi, ulayjonim. To'xtanglar, bitta narsani ko'rsataman nima? To'xtanglar-da. Ko'tlar yetadi mana shuni eshigidan kirib kelishga. Yetadimi? Yetmaydi. Meniki yetar. Meniki Chiqib yetar. yuborasanlar. Meniki yetar. O'zingga ko'tingga turska kiyib ol. Keyin gapirib kerrayib mani oldimga. Tuxumingga sikay. Nazli, men bora olaman. Men ko'tim yetar. Siksang ham erimsan. Shuni bil. Nima deysan? Jongacha mana tilla tishchalardan olay bu kishini. Tilla tishingizni qoparib olib sotaman endi, qarab turing. Pul kerak bo'lsa. Kim tilla tishi bor? Hozirgi degan odam tilla tishi bor ekanda, tilla tishingizdan deb gapiryapman. Bechora odam chiqib ketyapti, shu tilla tishini tashlab chiqib ketdi. Tashlab chiqib ketmasa bo'ladi.